Бля. Palasamniki yonman. Уже siz palasadan chiqyapsiz. Hali agar yarim to'liq o'tib ketgan bo'lgan bo'lsa edi, mani aybim bo'lardi u yerda. Yo'q, o'zi to'liq o'tib ketardingiz man kelmaganimda. Yo'q, Siz ko'rib kelasiz, моргать qilasiz yo signal bosasiz. Yo'q, Nimadir to'g'ri. vaziyat bilan. O'tgan joyimda o'zingiz chiqib kelyapsiz, okajonim. Qarang, xo'p, Man mayli. palasamni kelyapman. Man bitta ham mana bu yoqqa chiqqan ekan, bitta ham chiqqan ekan. Lekin siz tormoz bersangiz, signal bersangiz, man Yo'q, to'ppa to'g'ri, lekin man kelib bo'luvdim-da, birodar. Man 124 kelyapman, lekin mana buncha joy qolyapti. Tushuntirman. Mayli, 02 qiling, kimni aybi bo'lsa men qilib beraman. Siz hozir ikkalamiz ham mashinamiz штрафной ga ketadi-da. Ha, ko'ryapsizmi? Endi ko'raman. Мигать qildim, ko'rdingiz? Hop. To'g'risida, palasani baribir bosib Aka, hozir baka o'zi nechi pul turadi? 400 ming, 500 ming turadi. Qancha tushdi? Nima? Benzin. Benzinmi? 10 ming so'm berdim, rozi bo'ling, aka dedim. 0,250. Bo'ldi, mana men. Yo'q, mana anatada bor. Ikki marta. Gaz ko'proq qo'rsang, yaxshiroq ketaveradi.